Salom aziz do'stlar, Vodilim YouTube kanali obunachilari. Bugun sizlar bilan Mingdon oboddamiz, ya'ni yangi maktabning yonginasida. Ushbu ko'rib turganingizdek, yangi maktab tushgan Mingdon obodga ham zamonaviy tarzda albatta. Va bu tomonda qurilishlar avjida, xudo xohlasa binolar qad rostlayapti. Yaqindan tanishtirishga harakat qilaman. Yolg'iz emasman. O'g'lim bilan birgalikda. Ayva. Devam etmemiz dostlar. Bana az kuzatıcılar. Cereyanı kurup duruşlar. Azı kızgın cüdeyem. Ota kızgın git yaptı. Bu yerde sizler için bir yangilik. Aynen Mingdon obod halkı için ve başkalar için yangilik. Uzun için hem yangilik. Bu yüzü torin salli oylavi poliklinika şu yapken siz dostlar. Bu cüdeyem bir yangilik desek. Adaşmıyımız. Şimdi zamanı karab uçuş bol yaptı. Sekin. Yurtimiz tinchligiga ko'z tegmasin iloyim. Mana shunday qurilishlar davomiylik tarzida davom etaversin. Va yana davom etamiz tasvirlarga olishda, sizlarga ulashishda. Hozir nasib, o'sha ekskavator tomonga boramiz. Mana hozir biz aynan hozir boya ko'rsatib o'tganimdek poliklinikani arqa tomonlaridamiz. Xudo xolasa bu yerlarda ham binolar qad rostlayapti mana. Ustalarning qo'li dard ko'rmasin, charchoqni bilishmasin. Aynan biz hozir o'sha yerda turgandik, hozir esa uzoqlashdik undan ozgina yo'l yurib, ya'ni ketayotgan joyimiz, hozir borayotgan joyimiz Mingdon obod xalqi uchun va boshqa xalq atrofda joylashgan insonlar uchun, albatta farzandlar uchun bog'cha barpo etilibdi, bu yerda qurilibdi zamonaviy tarzda. Shuni yonidan hozir tasvirga olishga harakat qilamiz aziz do'stlar. Mana hozir biz aynan ushbu yangi qurilgan bog'chaning yonginasida turibmiz. Mingdon obod shundoqqina ko'rinib turar ekan. Albatta xo'jalik uylar ham o'zingiz ko'rib turganingizdek. Ozgina quyosh kontrast berib qorong'i chiqayotgan bo'lishi mumkin. Buni ma'zur tutasizlar. Hali ancha bu yerda ishlar bor ekan, xudo xohlasa bitirish yuboradi, shijoat bilan ishlashyapti. Charchashmasin iloyim, charchashmasin. Biz davom etamiz do'stlar. Mana hurmatli kuzatuvchilar, hozir bog'chani oldi deydik. Bog'chani oldidan kamida bir 400 metr yo 500 metr past tomonga qarab yurdik. Ya'ni 24-chi maktabni oldi qismi tomondamiz. Bu yerda ham menimcha bog'cha tushgan ekan. Ana sharoit, ana imkoniyat, ana qulaylik Mingdon obod ahli xalqi uchun. Bu yerga cho'chimasdan uylarni xarid qilib ko'chib kelishinglar mumkin, chunki juda ham bir mustahkam tarzda armaturalarni to'qishib betonlarni quyishyapti va biz yana davom etamiz. Mana hozir
Şu uzağdan ko'rsatib o'tgan, ya'ni orqa tomonini ko'rdinglar birinchi bo'lib 24-chi maktab yonidan o'tib ketyapmiz. Etajlar tomon. Aziz do'stlar, bu tasvirga olishlardan hech qanday manfaat yo'q. Shunchaki yangilik, Vodil YouTube kanali uchun arxiv. Kelajakda bu yerlar katta shaharga aylanib ketsa, ushbu tasvirlarni ko'rib, "Ey, bunaqa bo'layotgan ekan" deb ko'rishlaring uchun. Esdalik, arxiv. Mana do'stlar, buguncha bu tomonga o'tolmadik. Keyingi safar albatta odamlar istiqomat qilyapti hozir bu yerda. Uyini ham olib chiqamiz.